batahqiq biz fir'avn ahlini qahatchilik yillari bilan tutdik sinin degani qahatchilik yillari va meva chivolar kamayishligi nuqsonlar bilan tutdik ular eslatma olsinlar deb oyatda bir nuqtaga e'tibor bering fir'avn ahlini tutdik nimga fir'avnni tutdik ma ya'ni qahatchilik yillari bilan firavn ahlini tutdik mana bu yerda judayam katta bir sir ochilinadi bizni xalq hozir mana shu narsani tushunish kerak hamma musulmonlar aslida endi yani, biz o'zimizni xalqqa gapirganimiz uchun bizni xalq deyapmiz zolim zulm qiladi iqtisod orqaga ketadi lekin shuni bilingki u zolim hech qachon bundan zarar ko'rmaydi zolim qahatchilik bo'lsa ham yeb ichib manshtda yashayveradi to'g'rimi masalan hozir mana qarasangiz misrda haqiqatdan ham iqtisod juda yam tang holda lekin u umuman podshohga ta'sir po qilgani yo'q podshoh u qasr qurib yotdi aytdiku mana shuni bilib oling agarda bir zolim kelsa hamma yoqqa zulm qilsa ana shu zolim sababdan alloh taolo o'sha millatni rizqini tortib qo'yadi lekin bu narsa u zolimga ta'sir qilmaydi aslida zolim avvalgidek mayshatini qilib yuraveradi kim zarar ko'rarkan xalq zarar ko'radi rizq tortilganda u zolim yeb ichaveradi hech ta'sir qilmaydi unga mana yamanda qarang bolchalar cho'pdek och suyagi cho'pdek bo'lib qolgan go'shtlari qo'llari lekin podshohlari yasanib tusanib u yegan oldi yemagani ketida hamma yoqda narsalarni sochib mashat qilib yuribdi hech podshohlarga qahatchilik uncha munchaga ta'sir qilmaydi podshohlar o'zini haligi zahirasini qilib oladi kim jabr ko'radi xalq jabr ko'radi endi sizga savol nega zolimni zulmiga xalq jabr ko'radi qahatchilik kelib chunki xalq o'sha zolimni boshiga olib kelib qo'ygan ana shuning uchun ham oyatni qarang qanday chiroyli tabir qilgan firavnni qahatchilik yili bilan tutdik degani yo'q chunki fir'avnga zarar qilmaydi qahadchilik ya'ni baribir u o'zicha nima qiladi don dunini yig'ib zahirasini yig'ib maishatini qilib yashaydi hech qiynalmaydi u ana shuning uchun alloh aytyaptiki firavn ahlini tutdik biz deyapti qahatchilik yillari bilan xalq agar o'sha podshohga zulmga qo'yib bersa podshohni zulmi sababdan balo kelsa shuni bilingki bu balo xalqni boshiga keladi chunki xalq qo'yib beryapti ya'ni meva chevalar kamayishi bilan tutdik deyapti bu ham kimga zarar qiladi firavn meva yemay o'tiradimi yo'q fir'avn yeydi ichadi lekin xalq yemaydi bu hamma mana hozir hayotda qarasangiz shuni misolini ko'rasiz laallahum laalla ular shunda bir eslatma olsinlar deb ahlini fir'avn ahlini tutdik qarang oyatda ham oxirida olloh laalla firavndemayapti fir'avn eslatma olsinligi uchun biz shunday qildik demayapti ular eslatma olishliklari uchun shunday qildik kim u xalq buni ichida haligi johil nodon bani isroil ham bor buni ichida firavnni o'zini qavmi misrliklar ham bor ular nimani eslatma olishi kerak edi muso alayhissalomga ergashish kerak edi firavnni qo'ltog'iga suv purkab yaxshi qilyapsan yaxshi qilyapsan o'ldir qama musoni demasdan eslatma olish kerak edi ana shu uchun olloh o'sha xalqni tutdi azob bilan mana bizni xalqqa ham hozir shuni aytasizda ma shuncha kun kammi odamlarni boshiga odamlar muammoni boshqa tomondan izlaydi yechimini nima uchun biz masalan iqtisodiy orqada davlatga aylanib qoldik iqtisod orqada nima uchun odamlar ya'ni qachon bo'lsa rossiyaga ketish kerak ishlagani odamlar buni sababini juziy tahlil qiladi aytadiki masalan kelib zolimlar nimalarni yedi deydi korrupsiya ko'payib ketdi deydi va hokazo ish o'rni yo'q asli sabab bu dinga kurashish ana yani shu qahatchilikni sababi bizda haqiqatdan bizda ham qahatchilik odamlarda mana buni tasdig'i odamlardan so'raliyaptiku qachon go'sht yegansiz oxirgi marta desa nechi kun bo'ldi go'sht yeganingizga desa necha oy bo'ldi deng deyapti odamlar ko'ryapsizmi tuppa tuzuk bu hali ko'cha ko'yda yurgan bunday kiyimiga qarasangiz tuppa tuzik odamlar endi haligi qashshoq odamlarni xalqni ichidagi qashshoq tabaqani qo'yaverasiz yoki boshqa narsalarda yeb ichishlik sohasiga ham qarasangiz va dunyoda odamlarni yeb ichayotganiga qarasangiz tashqarida bizdakilar haqiqatdan qashshoq qahatchilik shunday muhitida yashaydi sababi nimada shuni desa unga to'nkaydi bunga to'nkaydi asli sababi dinga kurashda olloh shu xalq eslatma olsin deb ana shuni boshiga soladi lekin buni eslatma olmaydi faqat yana u sababni o'sha dindan ko'raveradi ana shu din deb musulmonchilik deb biz orqada qolib ketdik mana xitoy rivojlanib ketdi koreya rivojlanib ketdi dini yo'q bo'lsa ham a sen xitoy emassan seni qoningda tomiringda musulmon qoni oqyapti kofirga <laughs> olloh dunyoda beraveradi cho'chqani yesa ham aroq ichsa ham faxsh qilsa ham kofir u chunki oxiratda hech vaqo yo'q sen musulmonman degansan otang musulmon o'zing musulmonman deysan lekin ana shu diningga qaytmasang eslatma olmasang zolim kim mazlum kim ajratmasang boshingga chiqaraversang zolimlarni bu kun arimaydi boshingdan podshohlar keladi yeydi ichadi unga zarar qilmaydi bu iqtisodiy tanglik senga zarar bo'ladi shuning uchun ham eslatmani olloh kimga nisbat beryapti qarang ln deganda de, odamlarga nisbat beryapti holbuki eslatmani aslida firavn olish kerak emasmidi yo'q odamlar olish kerak ekan chunki odamlar ana shu firavnlarni firavn qiladi mana ya'ni olloh aytyaptiki firavn ahlini ya'ni qavmini qahadchilik qurg'oqchilik yillari bilan tutdik biz deyapti mana arablar kalomida assana deganda qahadchilik nazarda tutiladi ya'ni ularga qurg'oqchilik yillari kelgan oyatda sinin deyapti qarang bir necha yillar qaatchilik yillari kelgan bu bir yil ikki yil ham emas chunki masalan bir yil yomg'ir yog'may qo'ysa odamlar o'ylaydida ha u tabiiy hodisa bo'ldi tamom o'tib ketdi deb o'ylaydi yo'q bir yil ikki yil uch yil yomg'ir yog'mayapti qaatchilik ko'payib ketyapti meya o'smaydi va hokazo ana yani shunda bu ochiq ollohdan balo ekani bilinadida bu biz aytganimizdek mana qurg'oqchilik qaatchilik firavnni qavmini ana shunaqangi narsalar bilan olloh jazoladi chunki o'shalar po'sh bo'shladi fir'avnni aytdiku mana o'ldir musoni qo'yib qo'yasanmi ular yuzi buzg'unchilik qiladi o'ldirib yuborish kerak bularni qamab yuborih kerak degan aqmoqona gaplarni o'shalar qildi ya'ni ular muso alayhissalomga qaysarlik qildi chunki azob shuning uchun ham bu shiddatlar boshqalarga tushdi ularga o'shanga tobi bo'ldi ya'ni hammasi bir biriga tobi bo'ldi chunki ular o'shanga muvofiq edi firavnga uni hamtovoqlariga zulmiga kufriga iqror edi ularni shuning uchun ham ol fir'avndan maqsad qavmi deyapti ahli misr o'sha zamonda firavnni qaramog'i ostida yashagan misrliklar ommatan firavn qavmi deyapti ularga ana shu azob yetdi bu firavnga yetmadi kerak bo'lsa deyapti mana ahli baytiga ham yetmadi u kerak bo'lsa uni xos odamlariga ham yetmadi haligi vazirlar kattakonlar hech och qolib ketmaydida ular ular yashayveradi chunki allohni rahmati mutloq tortib qo'ymaydi ne'matini chunki ayollar bor bolalar bor hayvonlar bor kerak bo'lsa u jonivorlar yashashi kerakda shuning uchun uzib qo'ymaydi olloh biror tomchi yomg'ir yog'maydigan qilib bitta ham o'simdik ko'karmaydigan qilib qo'ymaydi lekin uni o'sha zolimlar egallab oladi baribir olloh bir rahm qilib mazlumlar uchun yoki mana nima bo'lganda ham mo'minlar bor bitta ikkita bo'lsa ham hayvonlar bor kerak bo'lsa o'shalar uchun noz ne'mat chiqaradi lekin baribir o'sha zolimlar uni egallab oladi va uni qavmi ana ularga o'sha azob yetdi deyapti chunki ular fir'avnni zulmiga javobgar ular ko'ryapsizmi mana qarang qanday yaxshi gap gapirdi mana shu yerda ya'ni podshohni zulmi tug'iyoniga xalq javobgar qiziq gap tuyulishligi mumkin bu qanday qilib podshohni zulmida tug'aganiga xalq javobgar xalq qo'yib qo'yganiga javobgar bo'ladi va xalq aytsaki men nima qilar edim men bir zaif bo'lsam qo'limda ketmonimdan boshqa narsa yo'q bo'lsa menham bechorani desa xalq yuragi yorilib islohotchilarni hattoki islohotiga qo'yib bermaganiga javobgar a bugungi kunda hozir islohotchilarni olloh chiqaradi kim birinchi bo'lib shularni oyog'ini bog'laydi xalq ya'ni yuragi yorilib voy qo'y eshitma u qo'shilma uni jihodiga unday qilma bunday qilma xalq oyog'ini bog'laydi birinchi bo'lib islohotchilar ana shunga xalq javobgar bo'ladi shuning uchun ham chunki uni moliyaviy quvvati tog'uti ya'ni va askari kimdan chiqadi deyapti marsdan keladimi yo'q minhum xalqdan chiqadi ana shu uchun xalq javobgar bo'ladi qo'ymaslik kerak armiyaga hozirgi kunda odamlarni shu ahvoliga hayron qolasizda militsiyadan bezor odamlar to'g'rimi o'zimizda mana shu darajada bezorki militsiyadan odamlar hattoki podshoh ham chiqib gapiryaptiku kerak bo'lsa to'g'rimi karamush deb bularni odamlar ham bezor jonga tegdi bular deydi lekin kim chiqaryapti shu militsiyalarni u masalan boshqa davlatdan kelyaptimi rossiyadan kelyaptimi militsiyalar qirg'izistondan kelyapti tojikiston qayerdan kelyapti militsiyalar shu odamlarni ichidan chiqyaptimi odamlar o'zi o'tkinchi mansabga militsiya bo'lish ana shunaqa obro' g'uddayib yuradi hammani urib tepib puli yaxshi bo'ladi oyligi yaxshi toparmon utarmon bo'ladi ana shu narsalarga o'chib odamlar o'zlari bolasini militsiyaga o'qityapti tamom bu xalq endi chirillamasin ertaga u zulm ko'rsa ana shunaqangi mirshablardan o'zi chiqaryapti buni zulm kerak emasmi yig'ishtirish kerak armiyaga ham qo'ymasin militsiyalikka ham qo'ymasin boshqaga ham qo'ymaslik kerak odamni o'zi eshitib chiqaryaptida keyin o'zi jirillaydi yana olloh zolim emas shuning uchun aytdiku odam o'ziga o'zi zolim va shuning uchun ham aytyaptiki uni moddiy quvvati fir'avnlarni askariy quvvat qayerdan chiqadi o'shalardan chiqadi deyapti xalqdan ana yani shuning uchun olloh xalqni jazolaydi keyin mana bu uni ustiga ular hali ergashganini qo'yaverasiz deyapti endi ularni kufrida ya'ni haligi doira cholib dombara cholib boshiga ko'tarib tog'utlarni ergashganini endi qo'yaverasiz va allohga shirk ki, keltirganligini qo'yaverasiz endi ana shung uchun ham bularni ustida haqki ular aslida fir'avnni qulligini qabul qilmaslik kerak edi ular va u tu tug'yoniga asbob bo'ibvermaslik kerak edi rozi bo'lmaslik kerak edi ergashishlikka ke, uni kufriga xususan avval bilmagan bo'lsa yani ham muso alayhissalom kelgandan keyin hech bo'lmasa bunga ergashmaslik kerak edi endi firavnga hop mayli avval bilmagan ekan boshqa ularga haligi qo'pol qilib -ku aytganda variant yo'q ekan ergashishga boshqa kim ham bularni bizga boshliq deyishar ekan endi mana muso alayhissalom keldiku o'sha kishiga ergashsh kerak hech bo'lmasa ularga da'vat yetgandan keyin deyapti xususan mana va ular xususan olloh muso alayhissalomni quvvatlagan mo'jizalarni ko'rgandan keyin qancha mo'jiza ko'rdi ilon mo'jizasi nimalari uh, asolari ilonga aylandi qo'llari nur taratganligi va hokazo sehrgarlar iymon keltirib yuborgan qancha mo'jiza olloh ularni qahatchilik yillari bilan tutdi meva chevalarni noqis qilib tutdi ular eslatma olsin maiza olsin dedi ularga yetgan narsalar kuhr sababdan bo'lyapti va fir'avnni zulmiga tirgak bo'lganliklari sababdan bo'lyapti uni tug'yoniga yordam berganliklari unga zulmda ergashganliklaridan ana shu boshligga kunlar kelyapti ularni mana bu narsadan tiyilishi kerak edi ular va muso alayhissalom robbisidan keltirgan narsaga iymon keltirish kerak edi ana shunda ulardan bu azoblar ketar edi ya'ni qahatchilik azobi qurg'oqchilik azobi meva chevalar noqisligi qizig'i shundaki endi agar ana shunaqa zamon bo'lsa ha o'zi olloh imtihon qiladi mo'minlarnida ya'ni masalan umar roziyallohu anhuni zamonida ham qahatchilik bo'lgan bu allohni g'azabidan darak emas imtihonda bu endi deydi ya'ni u o'zini haligi shaxsiyati qandayligidan qat'iy nazar birdaniga haligi dinda olloh imtihon qilishligi unga misol bo'lib qoladi endi bu odam o'ylash kerak shuni aytyapmiz biz masalan o'ziga kelayotgan narsa insonni bu haligi umar roziyallohu anhuni zamonidagidek yoki payg'ambarlarga kelgandek ollohni imtihonimi ya'ni uni olloh yaxshi ko'radida ana shuning uchun unga sinov beradi rasululloh hadisda eng olloh qattiq yaxshi ko'rgan kishilar ya'ni imtihon qiladigan kishilar ambiyolar keyin o'shalargar endi hozir bitta xalqni boshiga balo kelsa birdaniga demak mana o'zi yaxshilarni boshiga balo keladi deb kerakmi yo'q inson qarash kerak o'zini holatiga men kelayotgan bu narsa menga o'sha payg'ambarlarga kelgan imtihondaqi imtihonmi yoki fir'avn ahliga kelgandaqi menga bu azobmi balomi imtihonmi bu ya'ni qayerdan ajratadi odam bu narsani siyratiga qarab haligi hadisni qara raulloh alayhialam aytyaptilr mana eng ambiyolarga o'xshaganlar keyin ambiyolarga o'xshab qattiq imtihon qilinadi deyaptilar sen ambiyoga o'xshaysanmi kelgan balo senga ambiyolaga kelgandagida imtihon bo'lsa o'zing qara siyratingni aytdikku inson o'ziga qarasa ko'radi o'ziga kelayotgan narsa bu ambiyolarga kelgan imtihondagi imtihonmi yoki ollohni balosimi shariat ko'zi bilan qarash kerak qaraganda ham o'zini oppoq qilib emas shariat mezoniga sochi qur'onga sunnatga meni hayotimni men qanaqa odam bo'lib chiqaman ha o'zi namoz o'qimaydi tuzuk quruq hijob o'ramaydi aroqxo'r fohishaboz hamma yoq unga kelgan balo keyin u payg'ambarlarga kelgan imtihondakeyin imtihon bo' hozir odamlar mana shunaqada nimaiki yomonlik kelsa unga aytamiz u ollohni imtihoni boshqaga bitta yomonlik kelib qolsa unga ollohni balosi go'yo mana shunaqa fikrlaydi ular bundan eslatma olish kerak edi deyapti mana u ollohga iymon keltirishga ularni undashligi kerak edi firavn qavmi bo'lsa ollohni bu sunnatlarini ular johillik qilib yuqorida aytgandek ko'rlik qildi ko'rmadi tushunmadi bu nimaga ulardan bunaqa imtihon qilinayotganligini haligi aytdikku tuyaga o'xshaydi bunaqa odamlar urasiz tepasiz tuyani gohida bog'lab qo'yasiz tarbiyalansin deb ustiga minganda tepmasin odamni yirg'itmasin deysiz bir vaqt keyin haligi o'n kun yigirma kun bog'lab qo'yganingizdan keyin oldiga borsangiz indamay o'tiradi yaxshimi deysiz tuzalib qolibdi ancha deb qo'yib qo'yiyuorgan zahoti yana eshkallashni boshlaydi nega odamlar uni ushlab bog'lashdi nega qo'yib yuborishdi unga qizig'i yo'q yana eshkallashni boshlaydi qo'yib qo'yyordan ba'zi odamlar ham mana shunaqa bo'ladi olloh balo jo'natsa dodlaydi siqtaydi masjidga boradi yashikka pul tashlaydi duo qilinglar deydi boshidan balo argan zahoti yana avvalgidek bo'ldi endi yomonliklar ketdi mendan deb la farihun xursand shod xurram bo'lib qoladi ha bilmaydi yana ertaga olloh yana uni ushlashi bor xuddi shunaqa ushlagandek fir'avn ahli ham mana shunday bo'ldi olloh taolo aytadi firavn qavmi haqida ular o'zlariga yetayotgan musibatlardan mavizalanmasdi ular yaxshilikdan ham maizalanmadi yomonlikdan ham mavizalanmadi mana bu ularni qay darajada kufri qattiqligi johilligi qattiqligi zalolatiga dalil edi ollohni sunnatlarini tushunmasdi ular shuning uchun ham biz takror takror aytyapmizku xalqqa bugun biz ollohni sunnatini tushuntirib berishimiz kerak yuqoridagidek bo'lmagur fikrlarni ollohni sunnatini tushunish yechadi ya'niki bo'lmagur fikr degani unga kelgan narsa ollohni imtihoni olloh yaxshi ko'radi uni birovga kelsa esa u ollohni balosi ollohi qonunlarini tushunmasdanligdan ana shu narsa kelib chiqadi bular aytdiki mana olloh aytadi qarang ularga agar bir yaxshilik kelsa ofiyat to'kin sochillik bu bizga deyishardi lana hazi deganini qarang ya'ni hazihi lana emas lana hazi bu nima degani arab tilida taqdim va ta'xir al-hasr. Ya'ni lana degan harfni oldinga o'tkazib qo'yilgani faqat bizga deganini bildiradi yuqorida aytgan gapimizning ayni o'zi ya'ni nimaki yaxshilik bo'lsa u yaxshi odamda shuning uchun olloh uni yaxshi ko'ryapti shuning uchun beryapti hech o'ylamaydiki olloh seni ehtimol yomon ko'rgandan berayotgandir yo'q lana degani o'zi biznigina olloh yaxshi ko'radi allohni nazari tushgan ana shu uchun bizga berib qo'yibdi birovlarga kelgan balo bo'lsa olloh uni yomon ko'radi shuning uchun unga balo beryapti aksi bo'lib qolsachi ya'ni birovga yaxshilik kelsada bunga balo kelib qolsa olloh uni imtihon qilyapti yaxshilik bilanda go'yo unga haligi yaxshi ko'rgandan berayotgani pues, yoq a bunga balo berganda bo'lsa buni nima qilyapti imtihon qilmayapti buni go'yoki olloh taolo haligi ajrini ko'paytirishni istaganda unga balo beryapti xuddiki payg'ambarlarga balo bergandek ana shunaqa fikrlaydi bu ahmoqlikni fir'avnni xonadonidagi fir'avn ahlini ana shunaqaligini olloh tushuntiryapti bular qanaqa yaxshilik kelsa bu bizga deb o'ylardi ular deyapti bizda ham aytyapmizu haligacha shu fikr odamlarda hukmron olloh nazari tushgan odam bo'lmasa shunaqa prezident qilib qo'yarmidi olloh olloh nazari tushmasa shunaqangi muvaffaqiyatli ishlarni berib qo'yarmidi olloh nazari tushmasa mufti qilib qo'yarmidi va hokazo fir'avinga ham olloh nazari tushganmi ular ham xuddi shunaqa fikr qilganligini alloh malomat qilyapti nimaki yaxshilik kelib qolsa menga o'zi shunaqa bo'ladi menga deb o'ylab oladi agar bir yomonlik kelsa esa esamuma muso va muso bilan birga bo'lganlardan hushumlanadi ayni shu narsa hozirgi kunda xalq va xalqni ustiga chiqib olgan mana saroy mullalaridagi fahm parosatdan va u saroy mullalarini ham tepasidagi davlatni ham pahm parosat shunaqa masalan o'zimizda o'n birinchi fevral voqealarida to'qqizinchi fevralmi qachon bo'ldi haligi fevral voqealari qisqasi portlashlar ana shundan keyin qatag'on boshlandi to'g'rimi musulmonlar hammasi olib kirib ketilindi qamoqqa ana shunda zolim qolib ketadi mana bu yoqda o'sha qamagan zolim saroy mulalarini qarasangiz haligacha chiqib gapirgani o'sha fevral voqealari kammi bizga ana shu to'rtta beshta işte, dovdirlarideb nimalar bo'ldi mana ko'rmayapsizlarmi qancha musulmonlar zarar ko'rdi ana o'shandan buni hozir takrorlayman man saroy aytadi aytdi davlat qo'yavering uni ya'ni haligi dindorlar tabaqasi aytadi buni va uncha muncha musulmonlar aytib yotadi bu gapni qarang balo kelsa kimdan shumlanyapti mana yerda kofir zolim qolib mo'mindan shumlanadi ho'p mo'min xato qilganidan qat'iy nazar shuni tushunib olaylik biz mo'min xato qilganidan qat'iy nazar kofir qolib unga zulm qilgan o'sha mo'mindan shumlanish bu mana fir'avnni kallalardan bu shuning uchun olloh aytyaptiki kimdan shumlanardi firavnlar ham muso muso bilan birga bo'lganlardan shumlanardi ana shu muso keldi ana shu muso kelgani uchun xalq ikkiga bo'lindi mana ana shundan keyin mana o'rtamizda urush janjal ana shu muso kelganligi uchun mana bani isroilliklarni ham biz nimalarini o'ldiryapmiz bolalarini ya'ni bir narsaga e'tibor qilaylikda hattoki gohida firavn tan olgan olihalarni menga shu qarg'ish bo'lyapti degan rivoyatlarda kelgan lekin o'sha olihalarni qarg'ishi ham muso alayhissalomga kelgan uni atrofidagi kahana aytganki kohinlar sen haqiqatdan ham bu ko'p jabr qilib yuborgansan deganda haligi masalan chaqaloqni o'ldirish jabrmi shuni savolga javob beraylikda kimni bolasi bo'lishidan qat'iy nazar islom shunin uchun kofirni bolasini ham o'ldirmaydi chaqaloqni o'ldirish unga jabrmi qancha qancha chaqaloqlarni so'ygan ana shu uchun o'zini bolalari ham yashamagan bu fir'avnni la'nat urgan kahanalar aytgan fir'avnga senga lanat urgan seni ana shu chaqaloqlarni o'ldirganingga boshqa qilganingga deganda firavn shuni ham muso alayhissalomdan ko'rgan qanday qilib shu musoni deb qildimda men degan ana shu musoni deb o'ldirimda men chaqaloqlarni ana shu uchun endi boshimizdan balo armayopi 'sha chaqaloqlarni qarag'ishi uryapti bizga degan ko'ryapsizmi o'zini zulmi qolib ketadida bu yerda o'sha zulmga endi go'yoki ai islohotchi bo'laman degan odam sababchi bo'lgan ana shunaqa fikrlaydi hozir ham xuddi shu manabu yerda o'sha musulmonga zulm qilayotgan zolim qolib ketadida o'n birinchi fevraldagi haligi ish qilaman degan to'rtta beshta yigitlarni ayblaydi xuddi shunaqa kalla fir'avnni xonadondaidgi kallalardaqa kalla bu hozirgi mana salomlarde kalla xalq ham o'shanaqangi fikrlaydi odamlar va bu yerda haligi endi tepadagi tabaqani hukmvatni esa qo'yaverasiz xuddi shu kallalarni o'zi o'zialloh aytyaptiki bilib qo'ysinlarki shumlanishlari olloh huzurida ya'ni nima degani bu baloying olloh huzuridan kelyapti sendan o'zi boshqa oyatda haligi yasin surasida aytgandek toiru shumlanishni işte o'zlaringdan izlanglar ya'ni o'zingdagi bitta kasofatdan o'zingdagi bitta balodan keladi shumlanish hech qachon birovdan kelmaydi senga balo o'zingni nafsingdan keladi shuning uchun ham aytyapmizu hozirgi kunda masalan kim qamalsa kim zulm ko'rsa palonni deb bo'ldi uni deb bo'ldi emas o'zini deb bo'ldi u qandaydir nafsida bir shunday yomonlik bor olloh shu uchun uni o'sha bilan zulm bilan jazoladi yoki olloh uni imtihon qildi yuqorida aytganimizdek darajasini ko'tarishlik uchun odamlarni ko'pchiligi lekin ularni ko'pligi buni bilmasdi deyapti hozir ham xuddi shuda ana shu gaplarni gapirib o'tirasiz qizig'i ha ko'rasizki chiqib yana xuddi shu narsalarni haligi bu quloqdan kirib bunisidan chiqib ketgan kalla qovoqdek hech narsani tushunmagan yana chiqib ha faqat sizlarga ana yani shu din bo'lishi kerakda deb turgan bo'ladi ko'rasiz ana shunaqa deb yozib turgan bo'ladi kommentiga yoki shunaqa deb savol berib turgan bo'ladi endi nima deysiz bundan oshiq qanaqa qilib tushuntirish kerak hayron bo'lasiz keyiya'ni tushunmaydi odamlarni ko'pchiligi bunaqa deyapti maqsad nima edi olloh ularni jazolaganda qahatchilik bilan noqislik bilan meva chevalarni kamaytirib ollohga qaytsin maqsad shu edi tavba qilsin edi gunoh masiyatlardan iymon keltirsin edi olloh rasuliga qarashsa ne ko'z bilan qarasinki ular adashardi baribir deyapti va musodan shumlanib yotardi hozirgi kunda ham o'zi kalla yo'q mana o'tib ketgan tog'ut maktabni ham universitetni ham institutni ham shunday haligi poraxo'rlik qilib tashlagan hamma yoqqa pul bilan kirib pul bilan diplom olib chiqiliveradi kallalar yo'q ana shu uchun endi bizda kadr yo'q biz rivojlanmay qolganmiz kelib mana endi nima deyapti bular ana shu bolalar masjidga borganidan biz orqada qolib ketdikda dindan dunyoda deyapti ko'ryapsizmi bolalar masjidga borgani uchun dunyodan orqada qolib ketibmiz biz o'qish kerak edida bolalar nobel olishimiz kerak edi biz yoki boshqa gaplarni gapiryapti aslida insof bilan qarasangiz masjidga borgan bola to'rtta beshta bola aslida bu odamlar nima uchun bizda unaqangi kadrlar chiqmayapti qarasangiz buni sababi tuzuk quruq o'qish yo'q yo'q o'qish tuyqur o'qitmaydi maktablarda ham nomiga o'qitadi hamma va uni ustiga haligi ilmni barakasi yo'q maktabga bola o'qish uchun bormaydi qizlar yigitlar bilan o'ynashish uchun yigitlar qizlar bilan o'ynashish uchun boradi eng o'qiyotgan davrida mana aqlini tanib o'n yoshdan boshlab mana bola o'n bir yosh o'n ikki yoshdan endi aqlini tanib o'qishga yaxshi kirishgandan boshlab qaralsa sevgi muhabbat to maktabni bitirguncha o'n sakkizgacha endi u kollejga kirsa universitetga kirsa eng qizg'in davr qo'yaverasizm qanaqa o'qiydi u bola qanaqa qilib kallali kadr chiqadi şey u yerda u harom harj bilan endi ana shu narsalar turib bu yerda uni usiga universitetga kirishda poraxo'rlik kallalik odamga joy yo'q pul bilangina kirish kerak puli yo'q kiraolmaydi kallasi eynshteynni kallasidik bo'lsa ham endi shumlanishda işte, kimdan bilan shum'ullanadi ular ana shu masjidga borib qolib ketdik deydi o'zing aslida siyosatni noto'g'ri qilding ta'lim sohasida ham boshqa sohalarda ham yo'q ular buni tushunmaydi ya degandek o'zini qo'lidan kelmagan narsani musulmonlarga to'nkadi o'zida yo'q aslida bir kalla ha musulmonlar aybdorligi go'yoki maqsad esa azobni olloh berishligidan ana shunaqangi qoloqlikni berishligidan ollohga qaytish kerak bo'ladi odamlar dinga qaytish kerak ya'ni agar ularga to'kin sochinlik kelib qolsa deyapti mana hosb molkullik sa'f rizq rizqda oshib toshib ketsa hamma yoqda ha o'zimizniki bu o'zimizdan topdik tabiatga yuyadi hozirgi kunda qaran tabiatni inomini qarang deb gapiradi onam vatanimizni haligi saxovati deb gapiradi birorta o'rinda yaxshilik ollohga nisbat berilmaydi olloh shuning uchun ham rahm qilganiga bu yerda hayron qolasizki allohni sabriga rahmliligiga bironta yaxshilik ollohga nisbat berilmaydi hammasi ona vataniga ona tabiatiga mehribon tabiatiga nisbat beriladi yoki o'sha podshohni islohotlariga yo'q go'yo olloh hech narsa qilmagan balo kelsa esa olloh balo oladi olloh esiga tushib qoladi balodagina faqat yaxshilikni go'yoki hammasi ular muvaffaqiyatdan bo'lyapti mana yani, degan biz haqlimiz shunga deyapti qarang biz haqlimiz lanahai degani ana shu bo'ladi ya'ni bu bizni nimamiz uh, bizni o'zimizni haqqimiz bu deb shunaqa o'zlarini go'yoki haqlikdek qilib tutaredi ya'ni allohuga ne'mat berishligiga agar bir yomonlik yetib qolsa qaatchilik çıley, qurg'oqchilik degandek unda nima qilardi musodan va bilan birga iymon keltirganlardan shug'ullanadi an shular deb bo'lyaptideb ya'ni o'sha bilan va muso alayhissalom bilan muso alayhissalomga iymon keltirganlar bilan shug'ullanishardi hozir hm shu emasmi aytyapmiz man saomkallasi ana shunaqa ishlaydi xuddi shu programma o'rnatilgan ularni kallasiga ham ya'ni ana shu seni da'vating deb qancha odam qamalib ketyapti seni da'vating deb qancha odam ozor <laughs> chekyapti deydida endi aslida muso alayhissalomni da'vatini deb ham qancha odam ozor chekkan mana chaqaloqlar bo'lgan bolalar bo'lgan ha biz muso emasmiz hop sen fir'avn ham to'g'ri lekin sunnatni tushunish kerak eng katta ish ishkan ana shu yera boshlanadi birdaniga sen emasman musosan men firavna emasman deydi hali ham aytamiz biz hech qanaqa biz muso sen firavna emasan lekin sunnatni tushunsang sunnat degani qonun o'zgarmaydi u masalan ular o'lgan sen ham o'lasan to'g'rimi bitta qonun bu ollohni qonuni o'zgarmaydi u mana bu sohatda ham xuddi shunday haq bilan botir o'taa kurashda ham o'zgarmaydi u odamlar almashadi rol o'ynaydiganlar lekin u qonun o'sha so qonunligicha turaveradi ta'bir joiz bo'lsa bir roman yozadi bitta odam qarang kitob yozadi keyin o'sha so kitobni film qilib ishlanadi keyin oradan birpasd turib boshqa aktyorlar xuddi yani shunday film qilib ishlanadi lekin roman o'sha ssenariy so, bo'yicha ketadimi aktyorlar o'zgargan bu yerda lekin o'sha ssenariy so, bo'yicha ketadimi o'sha film haq bilan botil o'rtasidagi ollohni qonuni ham xuddi shunday odamlar o'zgaraveradi nizom xuddi o'shanday turaveradi firavnlar bo'ladi musolar bo'ladi lekin ular o'rtasidagi kurash xuddi o'shanday turaveradi mana hozir e, bu shuning uchun ham aytyapmizki bu mo'minlardan mu, shumlanish xuddiki fir'avn muso alayhissalomdan shumlangandek gap bu ana shularni bo'ldi deyishardi o'shalar keltirgan dinini deb bo'ldi deyishardi olloh aytyaptiki u e, balolari ularni toir degani boshiga kelgan nasibalari u ollohni huzuridan ya'ni ularga nimaiki taqdir qilingan bo'lsa foydasiga bo'lsin ziyoniga bo'lsin ollohni huzuridan olloh unga ne'mat bergan bo'lsa uni yaxshiligidan emas yoki balo bergan bo'lsa bu muso alayhissalom sababidan emas u bu. lekin ularni ko'pchiligi buni bilmaydilar deyapti man ya'ni nimaga qahatchilik yetyapti tuyaga o'xshaydida aytdikku nimaga olloh uni balo olyapti tushunmaydi shiddat nimaga kelyapti ular buni bilmaydi deyapti mana ya'ni muso alayhissalomga nisbat bergan shumlanishliklari va qattiqliklar ularni boshiga tushayotganda ular uni muso alayhissalomga qavmiga nisbat berishyapti şey va o'shalar borligidan shunday bo'lyapti deyapti bu muso alayhissalom ollohni ya'ni ular unutyaptiki bu aslida ollohni huzuridan kelayotganligini muso alayhissalomi huzuridan emas deyapti ular shuni tushunmayapti olloh taolo har bir narsani taqdirini belgilab qo'ygan yaxshilikni ham yomonlikni ham hayot nizomini olloh belgilab qo'ygan ollohdan keladi hammasi Yani, insanke, va muqaddimaga qarab natija keladi deyapti ya'ni nima ish qilganingga qarab natija keladi birovdan kelmaydi ana shunga qarab insonga balo tushadi yoki ne'mat keladi deyapti allohni sunnatlaridan bu kufr va isyon ne'matlar kechishlik sababidir azob shiddat tushishligining sababidir deyapti endi boshqa narsadan izlab o'tirmang foyda hozir aytyapmizu masalan musulmonlar zamonda orqada qolib ketganligidan izlaydi sababini ba'zilar ya'ni masalan nima uchun musulmonlar hozirgi kunda kofirlar oyoq ostida ezilib yotibdi desangiz sababni nimadan izlaydi chunki musulmonlar ilm fandan orqada qolib ketdi unday bo'ldi bunday bo'ldi texnologiyadan orqada qolib ketdi ularda mana samolyot bor bizda yo'q vertolot bor <laughs> bizda yo'q va hokazo ana shu tushunmaslik haqiqatni asli sabab musulmonlar <laughs> oyoq ostida bo'lishligini ne'matlarga musulmonlar <laughs> shukur <laughs> qilmay qo'ygani va dinni unutib qo'ygani agar musulmonlar dinga qaytsa qolgan narsalar o'z o'zidan chiqadi bunga bitta misol rasululloh sollallohu alayhi vasallam odamlarni shunday zulmatdan nurga olib chiqqanlarida qarang va xorlikdan izzatga olib chiqqanlarida musulmonlarda o'sha zamonda ham rum va forsdagi rivojlanish bormidi savolga javob bering yo'q edi musulmonlarda o'sha zamondagi rivojlanish rum va forsdagi rivojlanish yo'q edi rasululloh sahobalarni zulmatdan nurga olib chiqqan paytda lekin izzat bormidi rumdagidek forsdagidek rivojlanish bo'lmasa ham lekin izzat bor edi to'g'rimi ho'p endi qachon musulmonlarda butun dunyoda rivojlanish bo'lib ketdi musulmonlarda butun dunyodagi eng rivojlangan davlatga aylanib ketishligi musulmonlar ana shu diniga qaytib amal qilib xulofot bilan butun yer yuzlarini boshqargan vaqtida keyin gullab gullab chiqdi musulmonlardagi haligi ilmu fandagi kadrlar beruniy deysizmi ibn sino deysizmi farobiy deysizmi boshqalar hammasi ko'ryapsizmi bu ikkinchi marhalada agar biz dinga qaytsak unaqa odamlar o'z o'zidan portlab chiqadi bu dinni ichidan hozir biz aksini qilmoqchi bo'ladi ba'zi odamlar bizda ya'ni men buni qilmaslik kerak demayman qilish kerak lekin xuddiki muammoni bor sababi nimada deb o'ylaydi biz dunyodan oroqada qolib ketganmiz deb o'ylaydi unday emas biz dunyodan rasul zamonida ham orqada edik o'zi agar biz dinga qaytsak shu din bilan o'tib ketamiz dunyoda hamma millatlarni oldiga bo'lmasa bu dunyo ketdan qovib yuraverasiz dinga qaytmasangiz va dunyoda ham baribir oxiri haligi itni keying oyog'i degandek hammadan orqada qolib yuraverasiz chunki siz o'zligingizni tanimagansiz ya'ni